Xo'p, mana mashinaga ortdik. Elektromotor, солярка motor. Mana полный обзор tushyapti. Солярка motorlik bu elektromotor. Щит mana ichida пускатель avtomati bilan, kalt o'zida qoldi. И aravacha mana ikkita, и u yoqda uchta. Общий beshta aravacha. Xo'p, trap, ballon tagida ikkita trap. Mana bu yoqda ikkita trap. Уже chiqarib yuboryapmiz. Bittasi qamashiga, bittasi denovga boradi. Договор lari bo'lgan, mashinaga ortildi уже. Bizga iloji boricha kuzda va qishda заказ beringlar, sababi bahorda biz успеть qilmayapmiz заказ ko'pligidan. Qishi bilan joyingizni tayyorlab, kunlar isishi bilan сразу biznesingizni boshlab yuborasiz, ya'ni ishni boshlab yuboraverasiz.